Ushbu loyihamizga turmushdan ajralgan, hayotdan charchagan va o'z orzularini ko'mib qo'ygan 5 nafar qizlarni taklif qilib, ular bilan hayotni sevish darslarini boshladik. Bir necha hafta davomida ularga turli yo'nalishlarda yordam berib keldik. Lekin bu unchalik oson bo'lgani yo'q. Kimdir psixolog bilan uchrashishni xohlamay asabiylashgan bo'lsa, kimdir huquqshunosdan ancha yuridik tavsiyalarni bilib oldi. Qizlarga eng yoqqani esa bu istirohat bog'i terapiyasi bo'ldi. Chunki ular ichlaridagi barcha g'am-anduh, xafagarchilik va zardoblarini bitta arg'umchoqlarda uchib chiqarib yubordilar. Bugun ham ular bilan navbatdagi hayotni sevish darslarini boshlaymiz. Ko'ramiz, ularni bugun qay manzil kutar ekan. Assalomu alaykum. Bugun hayotni sevish darslarimizning 5-chi kuni. Mana shu 5 kun qizlarimizning hayotida qanday voqealarga boy bo'ldi? Buni albatta ularning yuz ko'zlaridagi tabassumdan, quvonchdan ham anglash mumkin. Bu sizlarga sezilyaptimi, yo'qmi bilmadim-u, biz sezyapmiz, ular o'zgaryapti. Ayniqsa istirohat bog'idagi sayohatdan keyin qizlarimiz yana ham ochilishdi. Darvoqe, qizlarimizning hayotlariga befarq bo'lmasangiz, ularga moddiy, ma'naviy yordam berish niyatingiz bo'lsa, biz bilan bog'laning, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Demak, bugun qizlarimizga yangi vazifalar topshiramiz. Bu qanday vazifa ekanini bilmoqchi bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting. Qizlar, sizlarga qarab shunaqa xursand bo'layapman. Nimaga deylar? Boshida hamma muammolarni birgalikda yechamiz deganimda ishonmagandinglar, to'g'rimi? Ha, qaranglar, bugun opa-singildek bir oila deb shunaqa shiringina suhbat qilyapsizlarki, juda ham xursand bo'layapman bundan. Buni sababi bitta arg'imchoqmi? Ha. Chunki arg'imchoqqa chiqqanda juda ham yomon energiyalarni chiqarib tashladinglar, to'g'rimi? Kimda qanaqa bo'ldi taassurotlar? Mandan o'zimdan ketib qolsam bo'ldi. Yaxshi ma'noda. Bu yaxshi ma'noda. Shunaqa. Noza, albatta, ichimizdan chiqara olmagan bitta arg'imchoq biz ham bor ichimizdagini ko'tarib tashqariga olib chiqib tashladik. Chunki biz uyda oila a'zolarini oldida ko'chada yig'lamaysiz, ko'rasiz. Baqirolmaysiz. Baqirolmaysiz. Biz uyda shunaqa baqirdikki, ko'rgan odam ham bular arg'imchoq ochyapti, qo'rqyapti degan fikrda o'tishdi. Ama bize içimizde yürüyüşü, bizeni kıynap kevatken muammanı, bizeni basıp kevatken kanaka dur taşışlarımızı bakarak bitti de çıkardı. Loyhamızın en kem yap kızı Sabohatam. Açıldı ha, istirohat bağlıdı. Şunaqa mı Sabohat? Bu yan bir terapiya. Bu kursatuvimizni oldiga qo'ygan maqsadlardan biri qaysiki, mana shunaqa pallada ichinglardagi g'uborlarning chiqib ketishi bizni maqsadimizga to'g'ri yaqin olib boradi. Qizlar, bugun sizlarga bir noan'anaviy savol bermoqchiman. Bilamiz, hammalaringiz ajrashgansizlar, to'g'rimi? Lekin kimningdir turmush o'rtog'i uylangan ham bo'lsa kerak. Ha, to'g'rimi? Sizdachi, Sabohat, uylangan? Yo, uylanmagan. Xo'p, baribir uylanadi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam, siz o'zingizni yana shu inson bilan birga tasavvur qila olasizmi, Maftuna? Yo, xolamasdim. Birga bo'lishni xolamasdim. Bular o'zlarini yo'llardan ketsinlarmi, o'zim yo'ldan ketay. Mayli uylansinlar, o'sha mendan ko'rmagan baxtni, orzu-havasni ulardan ko'rsinlar. Mana bunga qarshiligim yo'q. O'zlariga ham aytdim. Nima dedilar? Ular yo'q, bunaqa dema. Yashashdan umidlari bor, demak, siz bilan hali. Bor. O'g'limiz borligi uchun, o'g'limiz uchun mana kechir, qaytib kel dedilar. Mana o'sha xohishim yo'q. Uje suv bo'lganmiz, bir yildan oshdi. Suv bo'lgan. Oldimizda o'rtamiz ham uje ilg'ichlik yo'q uje. Ilg'ichlik yo'q uje. Suv bo'lgan. Xohlamasdim. Turmush o'rtog'ingiz uylanganlarni eshitganingizda nimalarni his qilgansiz? Bu og'ir bo'lganmi sizga eshitib? Qanday qabul qilgansiz eshitganingizda? Men ko'tara olmagan. Xafa bo'lganmisiz? Yig'latish uchun bermadim bu savolni. To'g'risi, hozir bitta joyga boramiz. Mana shu boradigan joyimizda ham hayot sizlarning hayotingizni yana ham yaxshiroq qilishga sabablar topadigan joyda u joy, u dargoh. Kayfiyatlarni ko'taramiz, issiqqina kofelarimizni ichib olamiz va bugungi vazifa bilan tanishamiz. Qani, olinglar.
sizlarga yana bir savol bermoqchiman. Madaniy xordiq deganda nimani tushunasizlar? Farqi bor. Yana? Madaniyat, sayohatlar, to'ppa to'g'ri. Bugun madaniy xordiq chiqarishga nima deysizlar? Konsertga ham boramiz, xudo xohlasa. Kinoga ham boramiz hali. Ho, madaniy xordiqga mancha bo'ldi bormaganimga. Sizga bir sirni aytaymi? Men ham madaniy xordiq chiqarmaganimga ancha bo'lgan. Demak, shu kunga belgilangan ekan, hammalaringizga qiziq qayerga borishimiz. Buni aytmayman, faqat hali vaqtimiz bor. Kechga qarab lokatsiya tashiman. O'sha joyga, o'sha manzilga kelasizlar. Men sizlarni o'sha belgilangan joyda kutib olaman. Kelishdik. Kelishdik madaniy xordiqqa. Bo'lmasam, qizlarjonlar, menga ruxsat berasizlar, men tayyorgarlik ko'rib turaman. Belgilangan soatda, belgilangan vaqtda o'sha manzilda bo'linglar. Xo'p? Kelishdik. Bo'pti. Qanaqa madaniy xordiqqa borar ekanmiz? Kimlar bo'laman? Farqi borsa kerak. Kiyimlarimizni almashtirib chiqamiz. Qizlar, u hozir boradigan joyimiz konsert bo'lsa-chi? Men ko'ynak kiymaganman. Ko'ynagim ham yo'q o'tga borishga. Qizlar, qizlar faqat ketvamiz, qanaqa boramiz? Oddiy holat. Toshkent O'zbek Milliy Akademik Drama Teatri. Necha yillardan beri minglab, millionlab tomoshabinlarni qabul qilib, o'zining ajoyib spektakllarini namoyish qilib kelmoqda. Tashrif buyurgan tomoshabin bu yerda nafaqat qiziq pyesa, mahoratli aktyorlar ijrosidan zavqlanadi, balki spektakl qahramonlaridan hayotda to'g'ri yo'l topish, oldinga intilish va sabrli, bardoshli bo'lishni o'rganadi. Qizlarimiz hayotidan kelib chiqqan holda biz ham teatr repertuaridagi Sensiz o'tmas kunlarim spektaklini tanladik va ularni taklif qildik. Kimdir teatrga birinchi marotaba kelgan bo'lsa, kimdir bu dargohni bolalik xotiralari bilan eslaydi. Hayotda mana tashvishlar bilan bo'lmasa mana shu ko'rsatuvga kelmanki, teatrga keldim mana bugun. Vaqt bo'lmas ekan-da, joy kelsa o'zingizga ham vaqt bo'lmas ekan. Mana bugun vaqt ajratdim mana shu ko'rsatuv orqali. Ko'rsatuvga rahmat deyman. Endi teatrga birinchi marta tushishim. O'zi teatrga chaqirganingizda nimaga bular aynan teatr? Biz nima anaqa olamiz bundan deb o'zim ichimdan anaqa o'tdi. Men spektakl aytayotganimda hayajon bosdi. Nimagaki qanaqa bo'larkin, qanaqa spektakl ko'rarkinmiz, nimalar bo'larkin, bugun nima to'g'risida ko'rarkinmiz degan narsa o'y o'tdi menda. Chunki nimaga desanglar, men bu spektakllarga ko'p tushib turaman, teatrlarga farzandim bilan kelib turaman. Teatrga kirib, kelmanda o'ylayman. Qattiydi o'zi deyman, o'ylayman, qattiydi sharmanda, birovga aytsam ismimdan kulad deyman. Odamlardan so'rab-so'rab topib keldim amallab ish qilib. Sekin kirib kelaman deb hamyoq qarayman, rasmlarga, san'atkorlarga qarayman, katta binoliga bir havasim keldi. Er-xotin kelyapti. Qayna qayta bilan qayna kelin bilan kelishyapti bolalari bilan qo'lishib. Chimni qana boshqacha bir narsa bo'ldi. Biroq matta mana shu kelmagan ekanman, yoshli paytimda ham kelmagan ekanman. To'yimdan keyin ham kelmagan ekanman, erim bilan deyman deb ichimdan rahat bo'ldim. Bir zumda zal to'lib, tomoshabinlar o'z joylarini egallashdi. Pardalar ko'tarildi, spektakl boshlandi. O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrining Sizsiz o'tmas kunlarim spektakli ko'p yildan buyon farzandli bo'lolmay, yorini chin ko'ngildan sevgan va sevgilisini baxtli bo'lishini istab, oilasini asrab qolgan irodali ayol qismati haqidadir. Erkin Xushvaqtov asari asosida yaratilgan Sizsiz o'tmas kunlarim spektaklining asosiy qahramonlari Iroda va Ismoil sevib-sevilib turmush quradilar. Ular mo'jazgina oilalarida tinch totuv yashay boshlaydilar. Ammo
ammo taqdir ularni farzand dog'i bilan sinaydi. Bir necha tibbiy ko'riklardan so'ng vrachlar dahshatli tashxis qo'yadilar. Iroda hech qachon ona bo'la olmaydi. Bu tamg'ada turmush o'rtog'ining aybi yo'qligi, uning ham farzandli bo'lishga haqli ekanini tushunib yetgan Iroda turmush o'rtog'iga kundosh olib berish payiga tushadi. Agar shunday qilsa, turmush o'rtog'i yonida bo'ladi. Oilasi ham saqlanib qoladi va farzandli bo'lishadi. Hammaning va o'z yorining roziligi bilan to'y kuni ham aniqlanadi. Bir uyda bir erga ikki ayolni ko'rgan kuni bo'lsa kerak-da, kundosh. Ajoyib gaplarni topib gapirasiz, azizam. Ha? Muayne yok, düştü mü? Ha, bu nasıl bir şey? Sevgili bakını, o sıkıyanı ben de su koyuyorum, sok koyabiliyorum. Yok. Bana şuna bak. Zalda o'tirgan qizlar spektakldan o'zgacha ta'sirlanishdi. Kimningdir o'z hayoti ko'z o'ngidan o'tgan bo'lsa, yana kimdir o'ziga o'zi shukr qildi. Hattoki spektakl qahramonlari bilan bab-barobar yig'lab kuyganlar ham topildi. Aktyorlar ham bor mahoratlarini ishga solishdi. Chunki ular zalda 5 nafar o'zgacha tomoshabin borligini bilishar edi. Metindek irodam tog'larda keng yuragim bor deb o'ylagan Iroda kundoshlik balosini ko'tara olmay bu dunyodan ko'z yumadi. Bu spektaklda sevgini, muhabbatni qanchalik ulug'ligi aks etadi. Iroda! Kelmagan edim. Birinchi marta kelishim. Ma'mu teatr menga yoqdi. O'ynagan rollari Dilnoza Kubayevaniki, asosan er berganini o'ziga kundosh qilganlarini vashi og'ir botdi menga. Chunki uni men o'rnida men ham tasavvur qila olmasam, er lekin o'sha narsaga majbur bo'lganini menga taassurotdi bo'lgan. Chiroqlar o'chganda hamma baqirib, chaba-chalvardi. Hayron qoldim, yoqa bo'yapti, demak chiroq o'chirib qo'yishdi, deb chiroq o'chib qoldim ekan deb kulib yubordim ichimda. Keyin sekin-sekin chiqib kelishdi. Kino maqsadi bo'lasi bo'lmagan ekan, qancha yil oldin. Keyin menda shunaqa narsa bo'lgan, menda 8 oy bo'lmagan. 8 oy, men uchun 8 yil bo'lgan. O'sha paytdagi muhit, qaynama gapi, qayatama gapi, qo'shnilar, qarindoshlarning gapi sekin hayotdan o'tdi. Keyin men tasavvur qilgandek ekan teatr ham o'zi. Yig'lamadim-u, o'z uncha-muncha narsa qandir yig'lamga o'p qilganman. Oldin yig'lab qildim, hozir yig'lamayman. Yig'lamayman endi. Nima his qildim?
şu kundosh bo'lish kerak, kundosh olib beramiz deganda ham hatto qanaqasiga men tasavvur qilib, misol uchun men bilan agar men shunaqa bo'lganimda erim uylanaman deganda men balki erim rosa qilib o'ldirib qo'ygan bo'larmidim. Kundosh olish bu gerakillikda, men uchun gerakillik. Oson narsa emas, kundosh olish, u bilan bitta yashash. Bosh qahramonimizni irodani men sabrga qoyil qoldim, kundoshlikka ham rozi bo'ldi. Erini yaxshi ko'rar ekan, eri ham Dinozani, Dinozarasi ham yaxshi ko'rar ekan. Shuning uchun u ham rozi bo'ldi. Mayli, uylansam ham sanlar bilan yashayman, uni sanlar ko'rib turaman ko'zida. Ma'lumki bo'lish ketdim. Shunaqasi ham bo'ladi hayotda. Bunchalik ichimdagilarni o'zimni hayotimni yana takroran ko'raman deb o'ylamagan edim. Dilnoza Kubayeva bilan turmush o'rtog'i o'ynagan ayrim joylari mana hayotimga to'g'ri keldi. Gap so'zlari to'g'ri keldi, to'g'ri. O'zimni hayotimni ko'rgandek bo'ldim. Turmush o'rtog'i bilan xayrlashishi, gaplashishi. Sevganman, sevgi bilan turmush qurdi. Hali ham sevaman-u. Bizda ham bo'lgandi, to'g'ri. Hayot bir kam dunyo. Bir tekis bo'lmas ekan. Biz ham chiroyli xayrlashganmiz, joy kelsa gaplashgan, gaplashib ham turamiz-yu. Endi to'xtadi gaplashishlar chunki oilali bo'ldilar. Bu spektakl ko'rgandan keyin boshlanishida boshladim. To'g'risini aytsam, yig'lashcha o'zi. Muzika boshlangandan oxirgacha yig'ladim. Ko'p narsa oldim. Men u Dinoza Kuboyevadan sabrni o'rgandim. Ular shuncha kattalar gapiryapti. Dinoza Kuboyevani o'zi ham ta'sirlamayapti-da, ko'zida yosh bor. Lekin hamisha yuzida tabassumda sabrli bo'lishga, hech qachon sinmaslikka kurashish kerak-da, shu narsani oldim o'zimda. Men bugungi kunimga, o'tkazgan vaqtimga achinmayman, chunki men o'zimga ko'p xulosa oldim bu anaqadan, spektakldan. Eng qizig'i, spektakl tugagandan so'ng ro'y berdi. Taniqli, mashhur san'atkorlarimiz qizlarimiz bilan uchrashdi. Men bu spektaklimiz hammamizni tomosha qilinglar qizlar, azizlar, mehribonlarim, hammalarimiz o'zimizning kollektivimizdan eng yaxshi ko'rgan spektakllarimizdan biri desam ham bo'ladi. Chunki bu spektakl shunaqangi mazmunli, shunaqangi kerakli, har bir insonni bir tubanlikka, bir tubanlik yo'lini yo'qotib qo'ygan insonlarga yo'l ochib beradigan asarimiz bu. Mana shuncha 10 yildan oshdimi? 10 yil, 13 yil bo'pti. Shuncha yildan beri xuddi mana shu bugun ko'rganingizdek tomoshabinlarimiz zalimizda to'g'ri odam bo'ladi. Sizlarga qizlar jon aytadigan gapim bitta shuki, bu yerda shaxsan mana rolim, shaxsan kelinni roli, shaxsan o'g'limni roli, hammasiga sabr, qanoat degan narsa bor inson uchun eng kerakli narsa. Ana shu sabr, qanoatli bo'lsang oxiri albatta yaxshiligi bilan tugaydi deydi. U shart emas o'lim bilan tugaydi. Endi bu yerda er bermoq, jon bermoq. Lekin shu ayol, shu gerayniyamiz shu narsaga chidagan. 10 yil bola ko'rmasdan turib eri chidagan. 10 yil navara ko'rmay turib ota-ona chidagan. Hammamiz sabrli bo'lganmiz bu yerda. O'zimiz g'amga kirib ketib, bir joyga bir burchakka tiqilib o'tirib, "Men yomon ekanman, men shunaqa ekanman, men baxtsiz ekanman" desa-chi, aytishadiki, on miyaga instruksiya beradi inson yuragidan. Ana shu narsa keyin kelar ekan. O'shaning uchun menda hamma narsa yaxshi deyish kerak. Shu bugun bir-biridan noning yeb turibsanmi? Shu bugun qozoning qaynab turibdimi? Yoningda farzanding bormi? Mayli, er bo'lishi mumkin, bemaslik bo'lmasligi mumkin. Vaqti soati kelib baxting ochilishi mumkin. Bolang katta bo'lishi mumkin. O'zingga buyurmagan bo'lsa, farzanding orqali qanday zo'r bo'lib ketgan oilalarni ko'rganmiz. Juda ham havas qiladigan oilalar bo'lib ketgan shular. Ana shunaqangi narsalarni sizlardan o'ylab so'raymanki, shu narsalarni iltijo qilib Allohdan so'ranglar. Albatta, og'zi olma pish, og'zim g'ishdi demas, harakat ham bo'lish kerak sizlardan tomon. Sizlar tomonidan ham harakat bo'lish kerak. Qizlarim, sizlarga faqat yaxshiliklarni tilayman. Faqat yaxshilik, baxt, saodat, dunyoda nima yaxshilik bo'lsa, hammasini sizlarga beraman. Men shaxsan o'zim bo'lsam. Shu bugungi mana shu spektaklni 5 ta qiz deyishdi, shu sizlarga atab men o'ynadim shu bugun. Boshqacharoq o'ynashga ham harakat qildim shu bugun.
O'zi aslida har bir inson voyaga yetib turmushga chiqayotgan paytda baxtli bo'lish uchun turmush quradi. Albatta. Lekin bu hayotda hech kim mukammal emas. Eng baxtli inson deb ko'zga ko'ringan insonni ham qandaydir bir kamchiligi bo'ladi. Albatta. Men istaymanki turmushga chiqishdan oldin har bitta ayolning qo'lida kasbkor bo'lish kerak Gulchehra opa. Albatta. Erga qaram bo'lish kerak emas. Endi mayli shunaqa bo'lmadimi, turmush qurdikmi? Er yomon chiqdi. Lekin farzandchi. U bola uchun otani yomoni yo'q, onani ham yomoni yo'q. Tasavvur qiling, bolangiz 15-14 yoshga kirdi, otasi aroq ichadi, ko'chada yiqilib yotdi, o'tib ketmaydi, uni otasi ota-onani tanlamaydi. Otasi-ku. U otani borib bag'riga bosadi, otasini uyiga olib keladi. Demak, u otasiga mehribon. Shuni biz oldinroq ko'ra bilishimiz kerak edi. O'sha yomon qo'pol muomalali bo'ladimi, ishlamaydigan bo'ladimi, ichi-uchi bo'ladimi? Gulchehra opam to'g'ri gap aytdilar. Inson o'zini orzusiga erisha olmasa, farzandni yaxshi tarbiya qilish kerak. Bir donishmanddan so'rashgan ekan Gulchehra opa, ayolning baxti nima, erkakning baxti nimada deb. Erkakning baxti degan ekanki, oqila, uyim joyim degan sarishtali xotini degan ekan. A xotinniki baxti nimada ayol desa, toparman tutarman eri demabdi. Yo'q. Tarbiyalagan bolasi debdi. Shu boladan bir kuni o'zi orzu qilgan odamni yasab olish ayolning qo'lida ekan. Demak, oilaga barib jiddiy qarashimiz kerak. Ajrashishdan oson narsa yo'q. Endi hammamiz boshimizdan shunaqangi og'ir kunlar o'tganki, biz sabr toqat qilib, farzandimizga qarab turib, farzandimizning yuzi ko'ziga qarab turib o'zimizni baxtli his qilganmiz. Baxtsiz his qilmaganmiz. O'sha og'ir kunlar boshimizga tushgan. Hammani boshdan o'tadi. Turmushimizdan ajrilganimizda biz yengilmaganmiz. Yengilmaganmiz. Hamisha olg'a. Farzandimga bor-ku. Mana shu farzandimni yaxshi tarbiya qilsam, shuni rohatini ko'raman, shuni baxtini ko'raman. Farzandimni baxtini ko'rgan kunim dunyodagi eng baxtli mana menman. Ona shunaqa yashash kerak. Sen qachon o'zingni baxtiyorman, baxtliman deb atay olasan deb bizni o'zbek ayollarimizga, onalarimizga savol bersa, farzandimning baxtini, rohatini ko'rgan kunim. Shu uchun yashaymiz. Eng baxtli ayol mana menman deb javob bergan ekan. Biz bolajon xalqmiz, mehnatkashmiz. Rana opam aytgandek, bitta kasbni, bitta hunarni egallash kerak. Farzandga o'rgatish kerak, mehnat qilishni o'rgatish kerak. O'zingiz ham shunga harakat qilishingiz kerak. Bo'ldi, men baxtsizman, sindim. Yo'q, bedavo darddan o'zi asrasin. Asrasin. Shunday ekan, mana biz o'lganimiz yo'q-ku. Biz o'lganimiz yo'q-ku. Ana o'sha motivatsiya o'zingizga o'zing berasiz. Biz ham bilmaymiz, bizga ham o'zimiz uchun dahshatli sinovlar ko'rganmiz. Dahshatli sinovlarni ko'rganmiz. Lekin o'lganimiz yo'q. Hamisha olg'a, hamisha olg'a. Eng asosiysi qizlarjon tushkunlikka tushmaslik, to'g'ri. Doim xursand kayfiyatda. Doim xursand yurasiz, kulib yurasiz deydi. Meni ham ichim to'la dard. O'zimni o'zim xursand qilaman men. O'zingizni o'zingiz xursand qiling. O'zingizni o'zingiz baxtli qiling. Biroq kelib sizni xursand qilmaydi. Mana ekranda sizlarni minglab tomoshabinlar tomosha qiladi. O'shularning orasida sizlardan-da battarroq taqdirga ega ayollar bordir-da. O'zbegimning ayollari, bizning millatimiz ayollari bardoshi metindan-da. Shu gaplarimni bir shoirani satrlarida sizlarga izhor etsam. Tegirmondan butun chiqqan, o'tga tushib kul bo'lmagan o'zbegimning ayollari nafs yo'lida qul bo'lmagan. Mol dunyoga uchmaydi hech. Dunyo nima ayol uchun? Bir tug'ilib ming o'ladi sizning orzu xayol uchun. Qo'yib bering siz o'ziga. Berilsa o'y xayoliga haykal qo'ysa bo'ladi. Sodda o'zbek ayoliga. Hayotni sevaylik do'stlar. O'zimizga suyanib, o'zimizga ishonaylik. Yaratgandan so'raymiz. Hamiz oy deysiz. To'rt muchayiz soppa sog'lom ekan mana naqadar xursandman sizni ko'rib. Yuzingizdan tabassumingiz tushib qolmagan. Ichingiz to'liq g'ayrat.
mehnat qilish kerak. Hech qachon o'zingizni yolg'iz hissetmang. Yolg'iz inson yo'q ekan bir kecha chiroyli aforizm o'qidim. Yolg'izman degan insonni ham yolg'iz degan so'zi bor ekan yonida. Shuning uchun ustozlar aytgandek, albatta kasbkor birovniki minnatli o'zimizdan qo'ymasin. Bekatlarda turishadi, yashil chiroq yonishini kutib turamiz. Oyda kiyingan onalar, bolalar ichida bo'ladi haqiqiy nogironlar. Lekin nima uchun bular bunaqa qilib kun ko'radi deb achinaman. Har safar qarang, o'shalar o'tbotga borib, qayerdir obod qilsa, supursa, idish yuvsa, masalan, mehnatdan hech qachon uyalish kerak emas. Mehnat qilib topganing qandu novot totganing. Mana shundoq qilib pulimizni olganimizga nima yetsin? Mamnaqa qilib emas. Barakali. Qizlar, barakali bo'ladi, beminnat bo'ladi. Mehnat qilamiz. Hayotni sevamiz. Farzandlaringiz bormi? Bor. O'zimizni sevamiz. Hayotni sevsin. O'rinda o'zingizni seving. Mehnat qilsin. Kayfiyatimizga kayfiyat qo'shiladi. Ayol, alamlaring yo'q. Bog' bir kam dunyoda kimning baxti bud? Ayol, qaddingni tik tut. Ayol, alamlaring yo'q. Ayol, bog' bu bir kam dunyoda kimning motivatsiya berdilar. Bu hayotda faqat intilish kerak va o'zingizga o'rnak olib, o'shalarning rolini biz o'zimizga anaqa qilishimiz, xulosa qilishimiz kerak deb o'yladim. Menga oldin ham dunyoda rostdan ham yoqardilar. Oldin ham timatda, chimatda ko'rganman, aslida tushganman. Rostdan ham samimiy ekanlar, kulib turar ekanlar. O'sha so'z berayotgandan, siz gapiring, siz gapiring deyotdilar. Men o'ylaganchalik anaqa sodda ekanlar, juda ham beg'ubor xotin ekanlar. Tanoza opa, ularni bergan bizga saboqlari, motivatsiyalari quloqimizda qoldi. Ulasat olg'a bos, faqat o'zingni yaxshi ko'rgin. O'sha boling uchun yashagin, deyishyapti hammalarga. O'sha gaplar quloqimizda qoldi. Quloqimda ham qoldi, xudo xolisa. O'zimni niyat qilib qo'ydim, o'sha bolam uchun, o'g'lim uchun yashayman. O'sha o'g'limni kelajagi uchun yashayman deb niyat qildim, xudo xolisa. Yaxshi, hammasi zo'r. Hammasi muloyim, ochiq ko'ngil, bemalol motivatsiya berishganda ham misol uchun innamasdan bor ichligidan beg'uborlik bilan chiqarib aytishyapti. Sen shunaqa qilsang, shunaqa bo'lasan deb. Hayotda kelayotgan sinovlar, pastu balandliklarga bardoshli bo'lib, o'shani chiroyli sabr toqat bilan o'tkazib yuborishni o'zimga xulosa qilib oldim. Xosiyat Husanovani eng katta gaplari uni ham bizga o'xshab ayrim sabablarga ko'ra bir kam dunyo bo'lgan ekanlar, ularni gapi menga juda ham yoqdi. Birinchi uchrashda o'zingizlarni sevinglar dedilar, motivatsiya berdilar. Balkim bolalarni orqasidan go'zal hayot kechirarsizlar, vaqti kelib, tushkunlikka tushmanglar. Chiroyli gapirdilar, chiroyli motivatsiya berdilar. Hayotni sev loyihasining dastlabki sonidanoq biz ishtirokchi qizlarimiz uchun ma'naviy, moddiy ko'mak bera oladigan saxovatli insonlarni hamkorlikka chaqirgan edik. Shukrki, ana shunday insonlar biz bilan bog'lanishdi. Ko'p tarmoqli Shifonur tibbiyot markazi mutasaddilari ushbu qizlarimiz va ularning farzandlari uchun bepul tibbiy yordam ko'rsatish tashabbusi bilan chiqishganda biz Sabohat va uning farzandlari hamda Dilnoza ismli qizlarimizni tezda ular bilan uchrashtirdik. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Kimga keldinglarmi? Masala bo'yicha edi. Biz ko'z bo'yicha endi kelmoqchi. Xo'p, ismingiz Sabohatmi? Ba'zi ham Saida. Xo'sh, qanaqa?
Zaharli buqoq asoratida ko'rish qobiliyati pasaygan Sabohatga endokrinolog va ko'z shifokori, Dilnozaga esa tish shifokori birinchi yordam berishga kirishdi. Nimadi? Dilnoza. Avvalambor stomatolog shifokordan qo'rqmaslik kerak. Ko'pchilik mijozlarimizga kelganda birinchi savol beradigan narsa voy stomatologdan qo'rqamiz, boshqa deyshadi. Qo'rqmaslik kerak. Odam eng odamni go'zal qilib turuvchi joy ham tish bo'ladi. Endi og'iz bo'shlig'ida ko'raman siz tishlaringizni. Tishlaringizni protezlar shishirini bajarib, og'zingizni to'liq ovqat yeyishga moyil holatda qilamiz. Bir yotomonchalarda umuman tish yo'q hisob. Yarmida protezlab bularga to'liq chaynash imkoniyatini berishimiz kerak. Bu bir oy ichida bo'ladigan xizmatlar. Xudo xolasa shu qizimizni chiroyli qilib chiqarib olamiz. Sizda uzoq ko'rish xiraligi bor. Mana hozir tekshirganimizdan keyin har bitta ko'zida plusi ham, minusi ham bor. Bu demak aralash astigmatizm deyiladi. Diagnozingiz aralash astigmatizm. Unaqa holatda biz 3 xil tavsiya beramiz. Birinchi bo'lib ochki taqishi, ikkinchi kontaktni linza taqishi mumkin. И uchinchi agarda xohishi bo'lsa, bemorda o'zida lazerni korreksiya degan operatsiya bor, o'sha narsani qilishimiz mumkin. Lazerni korreksiyadan keyin ko'rishingiz xuddi hozir ko'zingizda ko'rgandek o'z ko'zi bilan ko'radigan bo'lasiz. Bu tekshiruvda biz shoh pardaning qalinligi va shaklini o'lchadik. Hisob kitoblarimizga ko'ra, bularda lazer yordamida astigmatizmni bartaraf qilish usuliga to'g'ri keladi. Xudo xohlasa operatsiya qilinarsalar, achkisiz o'zlarining ko'zlarida 100% xudo xohlasa ko'radilar. 3tami, 4ta xonaga kirdik. Doktorlarni nima deydi? Hammaligi ismlarini yozib, qanaqa-qanaqaligini yozishibdi-da, xirurgga kirdik-da. Men ularni xalatidagi yozuv o'qib ma'qul qolmandi. Xirurg nega kerak? U jiddiy operatsiyani darajada bo'lish bo'lmasa kerak deb o'ylagandim. Yo'q, hammaligi tekshirib, iloji bo'lsa operatsiya qilish kerak deyishdi. Ko'p asabiylashsam, ko'p siqilaman-ku, o'sha vaqtda uje harflar ham ana jibirlab ketadi-da, ko'zim boshqacha bo'lib ketadi. Keyin sal siqilsam, sal yig'lasam ham uje ko'zim mech qizarib, tomirlar yorilib, menimcha o'shandan kelib chiqdi deb o'yladim. Hozir mana o'zimizdan kelib chiqib, hech ham doktorga kelmaymiz. Ana ko'rinishimiz kerak ekan deb anaqa qilmaymiz-u. Lekin baribir u o'zingizni siqib, o'zingizni anaqa qilganingizga u sog'lig'ingiz ketgani arzimas ekan-da. Ko'zingiz ko'rmagandan keyin dunyo qorong'i bo'lib, baribir o'zimiz sal svet o'chib qolsa ham siqilib ketamiz-u. Baribir uni lechenya qilib davolatmasangiz, hozir bular ham yetishdi. Lechenya qilish kerak, davolatish kerak, iloji boricha operatsiya qilish kerak. Bo'lmasam keyinchalik borib u ko'z ko'rmaslikka olib keladi dedi. O'zim ham qo'rqib ketdim bu gapda. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim. Hammasi tezlikda bo'lib ketdi. Qo'llari yengil ekan. Qo'llari dard ko'rmasin. Men stomatologga kelishga juda ham qo'rqardim. Balkim qo'rqqanimdan tishlarim shu darajaga kelib qolgan bo'lsa kerak. Yo'q, bularni ishlaridan keyin to'g'risi qo'rquvlarim yo'qoldi. Bu darajada bo'ladi deb o'ylamadim, sog' bo'lasin. Yo'q, o'zlari bir pasda hammasi tezlik bilan bo'ldi. Keraksiz tishlarni olib tashladilar. Tishlarimni o'zim qanaqaligini bilardim. Oxirgi marta to'g'risi men borganimda endi implantantni berishgan menga. Juda ham qimmat deyishgan. Imkoniyatim yo'q edi. Keyinga qoldirdim. Shu darajaga tishlarimni yetkazdim. Lekin tishlar ham hayotda birinchi o'rinda turadi. Hammalarga rahmat. Dilnoza va Sabohat tibbiy ko'rikdan o'tib, kerakli tavsiyalarni olganlardan so'ng navbat ularning farzandlariga yetib keldi. Malikali shifokorlar ularni ham sinchkovlik bilan tekshirib, boladagi barcha o'zgarishlarni aniq-taniq qilib tushuntirib berishdi.
va muolajalarni boshlab yuborishdi. Oysa minus bolada o'zgaruvchan bo'ladi. Bolani bo'yi o'sgan sari o'sishi mumkin, ya'ni har 6 oyda tekshiruvdan o'tib turadi bola, o'sha achkisi o'zgaradigan bo'lsa o'zgartirilib, lecheniyalar yozib boriladi. Chunki bola bo'yi o'sgan sari minus o'sganda ko'zi orqasiga asoratlar berishi mumkin. 18 yoshdan keyin bolada minus o'sishdan to'xtaydi. Unda keyin o'sha lazerni korreksiya qildirib, o'sha minuslarni davolasanglar bo'ladi. Minusni to'xtatish uchun hozirgi kunda tungi linzalar chiqqan, minus to'xtatadigan achkilar chiqqan, kunduz kun taqadigan linzalar chiqqan. Agar qaysi biri farzandingizga to'g'ri keladigan bo'lsa, keyinchalik bu narsalar sizga tavsiya qilinadi. Sanjarbek yeydigan o'sha ratsioniga bizatsiz e'tibor bering. Ko'kat, meva ko'proq yeyishlar kerak. Qizil rangdagi sabzavot, mevalar ko'proq ko'zga foydali. Baliq, jigar, ularni o'zingiz yaxshi bilasiz. Keyin tvor ko'proq, xo'p, o'sha sut mahsulotlari ko'zini olmasi qancha mustahkam bo'lsa, shuncha o'sib ketmaydi. Yozganda ham achkida uzoqdan dam olib 20 minut dars qildi, 10 minut iloji bo'lsa turg'izib uzoqlarga qaratishga harakat qiling, o'lingiz. O'shanda zireyni tushib ketmaydi. Keyin har kuni kamida 2 soat toza havoda quyoshda yursa, u ham ta'sir qiladi minusni o'smasligi. Chunki bolalar hozir hammasi uyda telefon ko'radi, televizor ko'radi, dars qiladi. Ko'chaga o'ynashga ko'pchilik bolalar vaqti yo'q. Unda yana ham yomonlashadi, minus o'sib ketaveradi. O'tir. O'tirchi. Ha, kirib chiqdi. Yaxshimi? Yaxshi. Qo'rqmadingmi? Yo'q. Og'rimadimi ko'zing? Biz dorisini tomizga og'rimadi. Achki taqishlar uyalardi. Hozir doktorlar aytishdi, linza taqsang bo'lar ekan deb, xursand bo'ldim. Oyi, linza olsak bo'ladimi? Xudo xohlasa olamiz o'g'lim. Oldin bunaqa tekshiruvlar bo'lmaganda, bu darajada tekshirtirmagandik. Bular aytganday har 6 oyda endi xudo xohlasa kelib turib, yaxshilab davolatib harakat qilamiz. Yaxshi bo'lib ketishiga. Zamonaviy texnika yordamida aniq tashxis qo'yilib, Sabohatning ko'zlari jarrohlik amaliyoti, ya'ni operatsiya qilindi. Eng asosiysi, har 6 oyda bepul davolanish imkoniyati berildi. Hozirgi kungacha qizlarimiz Shonur tibbiy markazida davolanish ishlarini oxiriga yetkazishmoqda. Ko'rsatuv ijodkorlari Shonur tibbiyot markazining qo'li-gul, mehribon va jonkiyar shifokorlariga o'z minnatdorchiligini bildiradi va mana shunday sahovatli insonlarni hamkorlikka chaqiradi. Sinovga yengilmas, taslim bo'lma, ey ayol. Orzulari osmon kabi cheksiz qalbi betakror. Umring topmasin erta zavol, baxtga intil takror. Hayotni sev. To'xtama. Oqla boz kiyib surgan hayol, go'zal kunlaring kelar ayol. Sonda bu kun gul g'uncha, dardlari ancha. Yana bir osur shirin hayol, kel dardlaringni olay ayol. Sabring yetar yana qancha, yuragi parcha. Farzandlaringni o'ylading, lekin o'zingni sen unutding. Umring topasin erta zavol, baxtga intil takror. Hayotni sev, yengilma.
sabrin yetar yana qancha yuragi parcha.